Assalomu alaykum hammalarga. Hop, yana keyingi MDF eshik zakazlarimiz tayyor bo'ldi. Bu yerda 5 ta eshik, 2 dona romimiz. Eshiklarimiz hammasi bir qanotlik. Romimiz 3 ko'zlik. Hop, razmerlarni tushuntiradigan bo'lsam, eshiklarimiz razmeri eni 90, balandligi 215. Xuddi shu razmerda 5 dona eshik, o'ng chaplariga uyini joyiga moslab, o'ng chap ochiladigan qilib moslab berdik. Hop, derazamiz razmeri eni 1.55, balandligi 1.38, 3 ko'zli qilib, pramugasiz qilib berdik. Buni esa ham oynalari hamma yo'g'i tayyor. Ustanovkadan keyin solamiz. Hop, endi MDFimiz ma'lumotini beradigan bo'lsam, MDFimiz qalinligi 0.8 MDF da bo'lgan. Общий rekasi bilan preslanib bitgan holatda 4,5-4 cm ga chiqyapti. 3.8 to'rmas. 4,5 yoki 4 cm da bo'lyapti. Bemalol o'lchab tekshirib olasizlar, inshaalloh garantiyalab beramiz. Xo'p, obnalishkamiz qalinligi 10 cm, korobkamiz bunisi bo'ladi. 10 cm ga 4,5 cm qalinlikda korobka. Xo'p, mana oshim-osh qo'ygandan keyin kelgan liniyalari mana bir xilda chiroyli kelgan. Zamogimiz millionlik, garantiyali sinaqda zamok. 90 ming so'm turadi bir donasi. Oshim-oshig'imizni bir donasi 13 ming so'mdan. 3 dona qo'ydik, 39 ming so'm. Garantiyalari bor, baquvvat oshim-oshiq. Ertaga eshiklar top tashlab, qiyshayib unaqa narsa bo'lmaydi. Birinchi o'rin ishimizga zapchastlarga ham garantiya beramiz. Ustanovka qilganda ham chiroyli qilib ertaga top tashlab, tegmaydigan qilib ustanovka qilib beramiz. Bularda ustanovka dastavkasiga da ichida kelishilganmiz. O'zimiz Andijonga yo'naltib beramiz. Hozir ustaxonadan syomka qilyapman. Ustaxona ham Andijon viloyati Buloqbosh tumanida. U keyingi zakazlarimiz tayyor bo'lyapti. Yog'ochli zakazlarimiz ham bor. Yog'ochli nabirli taxtalarimiz hammasidan bor. Xo'p, bularda puli keladigan bo'lsak, puli hammasi 13,5 million so'm bo'ldi. 5 ta eshik, 2 dona rom, ustanovka, aynak, dastavka hamma yo'llari ichida. Endi kimgadir qimmat, kimgadir yaxshi bo'lishi mumkin, lekin ish puliga yarasha bo'lgan. Xohlasanglar shu razmerda 5 ta eshik, 2 dona rom qilmoqchi bo'lsanglar, 7 million so'mdan 17 million so'mgacha bo'ladi. Bu eshikni o'zini sifatiga qarab, fasoni, rangiga qarab puli arzon qimmat bo'lib ketaveradi. Xohlasanglar 7 million, 8 million, 10 million har xil ketaveradi. Xohlasanglar 15 million. Shunisiga qarab, eshikni o'ziga qarab puli pichilaveradi. Bular garantiyali, baquvvat, sifatli eshik bo'lgan. Shuning uchun puli shunaqa bo'ldi. Nomerimiz 99 607 6900. Shu nomerga telefon qilsanglar, Telegram, WhatsApp, imo hammasi bor. Kelsak, inshaalloh uylarga, rangiga, aboyaga, patologiyaga qarab eshiklarning fasoni rangiga, joyiga chiroyli tushadigan qilib, chopib yoki katta kichik kelmaydigan qilib, o'ng chapini moslab, inshaalloh chiroyli qilib o'zimiz o'lchab, olib borib ustanovka qilib beramiz. Kelishilgan holda bemalol telefon qilib olasizlar. Ustaxonamiz Andijon viloyati Buloqbosh tumanida. Keyingi videoda kutib qolinglar. Sizlar istab yurgan narsa bizning kanaldan chiqib qolishi mumkin. Agar yoqtirib, inshaalloh nasib bo'lsa, sizlarga ham shunaqa eshik romlar qilib beramiz. Xayr, salomat bo'linglar.